hokimiyatga bormoqchi O'zbekistondagilar. Kun isidi. Gaz qani? Men metan zapravkani o'qiyapman. Surxondaryoda metan gaz yo'qligidan g'azabga kelgan haydovchilar norozilik belgisi sifatida yo'l to'sdi. Yayla emish narsa qila olmayapti. Chekkadan tomoshani ko'ryapti. Benzin dardi. Zapravkalarda AI80 benzini yuqori markali benzin sifatida sotilayotgani aniqlandi. Hozirda tegishli organlar va mutasaddilar tomonidan mana shunday holatga yo'l qo'ygan 7 avtomobillarga yoqilib qo'yish shoxobchalari aniqlandi va ularga tegishli choralar ko'rilishi ta'minlanmoqda. Yana qurbonlar. Farg'ona va Namanganda 2 oilaning 8 a'zosi is gazidan halok bo'ldi. Efirda Zimiston us xabarlari. O'zbekistonda 4 fasl davom etayotgan energetik bo'hron manzarasini ozodlik bilan birga kuzating. Bu gaz zapravkalari ochilishini bayram qilayotgan o'zbek haydovchilari. Mana yo'lni yopyapti, zapravka yo'q. Mana hamma aholi mana yo'llarni yopyapti. Davo qo'shdiyapti, g'ayini ham kuchi yetmay qolyapti borki berga. Bunisi esa gaz muammolaridan norozilik bildirib yo'l to'sgan haydovchilar. Blogerlar qamalib ketgan. Blogerlar hammas ketgan uchun. Mana hamma baqir chaqir. Gaz yo'q, yarim soat berdi ularni ham o'chirtdilar. Surxondaryodagi norozilik tafsilotlari hozircha ozodlikka ma'lum emas. O'zbekistonda 13-dekabrdan yopilgan gaz zapravkalari o'tgan hafta oxiridan boshlab ochila boshlandi. Haydovchilarga ko'ra, zapravkalar ochilgani bilan turnoqator navbatlar yo'qolgani yo'q. Aksar hududlarda haydovchilar metan olish uchun tuni bilan navbatda turishga majbur bo'lishmoqda. Xalq o'yinchoqda, xalq odam emas, soatmani 5 dan kelib turishdi hammalari. Hamma zapravka shu ahvol. Toshkentga ochdi deyishyapti, nima Qashqadaryoliklar o'g'aymi? Mana ochirib qaraydi. Mana gaz zapravka ochirib, xalqni qiynab shuna qilib yurish shartmidi? Xalq soat 12 bo'lyapti mana. Gaz yo'q, qishloqlardan yetib kelgan gaz umidida shu darajada xalq qiynalib ketdi. Ulug' odam batarib ketdi hozir mashinalar. Xalqni shuncha qiynash shartmidi? Mana O'zbekistonimiz ahvoli. Gaz kelib hammani ket yo'qoldib haydayotibdi. Sansallar bilan tembal muomala qilmayapti. Ochib ketgan 3 km, 4 km ayqqa. O'zgidromet xabariga ko'ra, 18-dekabr kuni mamlakatning aksar hududlarida issiq 10 darajadan oshib qolgan. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida esa issiq 15 darajagacha yetgan. Biroq kunlar isigani bilan metan taqchilligi muammosi barham topganicha yo'q. Qiynalyapti, to'g'risi odam oldi qiynalmasin, qiynalib qo'yamiz. O'rmonga o't kessa qolam qurg'an baravar yonadi, to'g'rimi? Endi mayli, yozdan qiynalyapti O'zbekiston. Xalq o'z qiynalyapti, mayli tushunyapti biz. Lekin mana hozir plus 10 daraja issiq ko'cha. Hozir ochib soat 24 soatga qilib qo'ysa-da, odamlar qiynalmasdan olsa-da, yana suv sovigan, kun sovigan yana ochib yop tashsa ham mayli. Yop tashsa ham jim yurib biz, mana benzinda tirichilik qilib. Qarang-da, mana hozir turamiz. 1 soat, 2 soat o'chirtimiz keladi. Kira qilaman sizni, ko'chada hech kim qolmaydi. Yana uyga kirib ketdi hozir. Uydagilar o'tiribdi, aytdi. Ikkita non bitta, bir kilo qand olib kelsa, choy ichib o'tiramiz. Tezroq ochilsin shu zapravkalar, xalq qiynalmasin. Sovuqqa o'tiribmiz mana 2 soatdan beri, hech o'chirtimiz ham kelmayapti. Bachalarim uyi bir yolg'iz qolgan, tashlab kelib, ularni gazga o'tiribman ochib.
Yine barber buna kabuğuma gelen her şeyi de adam kıynalaptı da. Madde tezir açılsa yaxşı bo'ladi. İnsan bilsin hammasi aka, insan bilsin. Quruq gap söz, quruq narsani olib yurgandan ko'ra insan bilsin. Hozir xalqni o'ylashsa bo'lardi. Zavodda bir taksisimiz kunimiz zapravkalar uy ko'rganimiz yo'q-da, uy betini ko'rganmiz. Talab kelamiz. Kechga kuni bo'yi yana taksi qilib ishlaymiz. Kechga bir soat o'tiramiz, yo'qmi yana uyga bir zapravkaga gazga kelamiz uyda. Bizani ham bo'lajog'imiz bu uyda ertalab soat 4:30, 5 ta turib kelib mana bu yerga ochiratgan turishni o'zi bo'lmaydi. Har kuni mana shu ahvol bo'lyapti-da, buni bir tushunadigan, bir tartibga oladigan insonlar bir bormi yo'qmi, bir harakat qilingizlar iltimos, bu hammani ham uyda ro'zg'ori bor. Qish boshlanishi bilan aholi xonadonlarida ham tabiiy gaz muammosi kuchaygan. Ozodlikka bo'layotgan murojaatlarga ko'ra, bir hafta avvalgi sovuq payti boshlangan gaz taqchilligi kunlar issig'i ham davom etmoqda. Assalomu alaykum. Mana bu Samarqand shahri. Soat 2:30 gaz yo'q uyda. Kecha ham yo'q edi. Kunduzi ozgina keladi, kechasi oqshomga yaqin yo'qolib qovotdi. Bu sovuqda uylar sovuq. Kiyinib o'ranib o'tiribmiz, anaqa gaz balonlarini yoqib uyda. Samarqand shahri Registon 5 minutlik yo'l bizga. Pishkon borsa odam hayron qoladi. Vaziyat Rossiya gazi olina boshlangan joriy yilda ham o'nglanmagani tarmoqlarda noroziliklarga sabab bo'lmoqda. Ma'lumki, O'zbekiston energetika vazirligi Gazprom bilan gaz sotib olish bo'yicha yana 15 yillik kelishuvga erishgan. Shu yilning oktyabridan Rossiya gazini Qozog'iston orqali O'zbekistonga yetkazib berish boshlanganidan 2 oy o'tib, kelishuv tafsilotlari hamon sirligicha qolmoqda. Hozirda qariyb 2 trillion kub metr zaxirasi borligi aytilgan va o'zi ham gaz qozib olayotgan O'zbekiston hukumati Rossiyadan tijoriy asosda sotib olinayotgan urg'ulangan gazning narxini ham ochiqlamayapti. Ozodlik manbalari iddaosicha Rossiyaning Gazprom shirkati aslida O'zbekistonga go'yoki turkman gazini sotmoqda. I think it's quite likely. Ha, aftidan shunday bo'lishi mumkin. Bu yerda muammo mintaqaviy diplomatiyaning muvaffaqiyatsizligida deb o'ylayman. Mantiqan olib qaraganda, Turkmaniston to'g'ridan-to'g'ri O'zbekiston va Qozog'iston janubiga o'zaro mahalliy kelishuvlar asosida gaz yetkazib berishi mumkin. Ya'ni, Turkmaniston o'zining eksportga uzatilayotgan gazini mintaqa bilan bo'lishishi mumkin. Bunda Gazpromning dallolligiga hech qanday zarurat yo'q. Shuningdek, turkman gazining Gazprom tarmoqlari orqali Rossiyaga borib, keyin O'zbekistonga qaytishi ham mantiqsiz. Turkmanistondan O'zbekistonga to'g'ridan-to'g'ri bir chegaradan o'tadigan gaz savdosi eng mantiqiy yo'nalishdir. Uch tomonlama imzolangan shartnomaga ko'ra O'zbekistonga O'rta Osiyo markaz quvuri orqali yiliga taqriban 218 milliard kub metr rus gazi yetkazib berilishi lozim. Rus nefti gazida o'zida gaz yo'q. Pechga qo'yib o'tiribdi. Gaz zapravkalarida cheklovlar boshlangach, deyarli har kuni benzin ishlab chiqarish oshirilgani haqida xabar berilmoqda. Jumladan, Buxoro va Farg'ona neftni qayta ishlash zavodlari benzin ishlab chiqarishni 21%ga oshirgani aytildi. Ayni paytda Rossiya O'zbekistonga neft yetkazib berish hajmini yana oshirmoqchi. Bu haqda 15-dekabr kuni Moskvada o'tkazilgan Rossiya va O'zbekiston o'rtasidagi iqtisodiy hamkorlik yig'ilishida ma'lum qilindi. Yangi yildan boshlab Rossiyadan Qozog'iston orqali O'zbekistonga neft yetkazib berish hajmini 1 million tonnagacha oshirish rejalashtirilgan. Bu 2023 yildagi neft hajmidan 3 barobar ko'pdir. O'zbekistonda metan gaz taqchillasharkan benzinga talab oshdi. Mana Olmaliqda gazga o'tib ketibdi desam bu. Benzinga o'tib ketibdi degan gap yo'q. Bir vaqtning o'zida zapravkalarda sotilayotgan benzinning sifati masalasi ham o'rtaga chiqdi. Hozir xaridorlaringiz kelyaptiki, men ko'zim bilan ko'rdim. 80 da 92 deb qo'yib beryapti bizaga deydi. Mana shunaqa deb. Mayli, mayli. Kim qani shu odamlar? Menga qarangda, o'sha xulosangiz bormi 80 lik haqida? Prob olamizmi o'ki? Ha? Prob olamizmi? Davay oling. Keling, keling. Turing, turing, turing. Davay. Aka qiziq bo'ladi. Men rahmat deyman sizga. Toshkent viloyatining Nurafshon shahridagi To'ytepa benzin zapravkasidagi ushbu mojaroga O'zbekneftgaz ham aralashdi. Shirkat sobiq mahalliy kengash deputati Qobil Do'sov va amaldagi deputat Jahongir To'laganov ustidan
huquqni muhofaza qilish idoralariga shikoyat qilmoqchi. Qobul Do'stov tarmoqlar orqali jonli chiqish qilib, benzin sifatini tanqid qilgach, energetika vaziri va O'zbek nefti gaz mutasaddilari o'sha zapravkaga yetib borib, vaziyatni o'rgangani xabar qilindi. O'zbek nefti gaz iddaosi Do'stovning da'volari tasdig'ini topmagan. Bizaga 80 da 92 ligini yoki 90 92ni 92 ligini isbotlab bersa bo'ldi. Bor shunaqa apparat edi. O'zingizlarda ham? Yo, bularda o'zini davlatni o'zini tashkiloti bor, o'zi isbotlab beradi aka. Shuni xohlayamiz biz. Boshqa masala yo'q bu yerda. Agar mabodo xato qiladigan bo'lsak, yana bir marta aytaman, men uzr so'rayman. Mana komandirlarni oldida, mana ichki ishlar xodimi turibdi, GAI xodimlari hozir mana bu yerda turibdi. Mana da. Yo, ortiqcha vaqtimiz xalqimizni aldamasligi uchun ketsin. Qobul Do'stov e'tirozidan bir kun o'tib, Andijondagi 7 ta benzin zapravkasida sifatsiz benzin sotilayotgani aniqlandi. Rasmiy xabarga ko'ra, viloyatdagi ayoqishlarning 7 tasida AI80 benzini AI92 yoki AI95 markali benzin sifatida sotilayotgani aniqlangan. Hozirda tegishli organlar va mutasaddilar tomonidan mana shunday holatga yo'l qo'ygan 7 ta avtomobillarga yoqilib qo'yish shoxobchalari aniqlandi va ularga tegishli choralar ko'rilishi ta'minlanmoqda. Ayni paytda nafaqat gaz muammosi, balki elektr taqchilligi ham kuchaygan. Jizzax viloyati, Sharof Rashidov tumani, Jizzaxli mahallasi, TP103 transformator mana. O'tgan yili yangi bo'lgandi bu transformator. Lekin odamlarni aytish bo'yicha, kattalarni aytish bo'yicha o'sha almashtirilgan vaqtda ko'rganlar aytibdi, transformatorda ichidagi kabellar eski kabellar qolib ketgan, yangi kabellarni qo'ymasdan o'sha elektr tarmoqlar ishchilari o'zi olib qo'ygan deyshepti. Hozir mana transformator ishlayapti, lekin bitta liniyada svet yo'q, bitta liniyada tok yo'q. Xonadonimizda toki yo'qligi uchun chiqqandik. Hozir soat 17:30 bo'libdi. Soat 14:00 da kelib o'shqatib ketishgandi. Aradan 1 soat o'tib yana o'chib qoldi. Mas'ullardan chora ko'rishlarini so'raymiz. 11:54 ga qilsak call centerga hech kim olmayapti, ko'tarmayapti. 72 kod bilan 342 1233 ga Sharof Rashidov tumani elektr tarmoqlariga qilsak, brigada, ikkita brigada bor ekan. Ikkovi ham uzoqda ekan. Bittasi prom zonada ekan, bittasi yana qayerdadir ekan. Navbat bilan o'tadi debdi mana. 4-5 soatdan beri svet yo'q. O'zi kun bo'yi bo'lmagandi. Soat 14:00 gacha ham svet yo'q edi. Ittalab 9'da uçkandı. 14:00'da yonudu. 15:30'da da uçtu yani. Bana şu hakkıca svet yok. Hava soğuk bana. Görüp dursula. Svet yok. Tepe 103. Bizi uzunmuz ipek yüklük uçağımızda transformator qo'yib yuriladik, qo'yishmayapti mana. Hamma ko'chan transformator bor, bizga ko'chan transformator yo'q faqat. Biz faqat mana bu Havaslidan olamiz, Havasli mahallasidan olamiz. O'zi mahallamiz Jizzaxli mahallasi bizniki. Svetimiz yo'q. Mana oldida svet bor, lekin liniyada o'sha bitta liniyada svet yo'q. Svet yo'qlasdi-da, ko'chaga chiqib turibdi mana. Aholi elektr yetishmovchiligidan qiynalayotgan bir paytda O'zbekiston Afg'onistonga elektr sotishda davom etayotgani ma'lum bo'ldi. Afg'onistonga qarashli energetika shirkatiga ko'ra, kuni kecha Toshkentda O'zbekiston va Afg'oniston elektr energiyasi yetkazib berish to'g'risidagi bitimni uzaytirish bo'yicha shartnoma imzolagan. Taliban Afg'onistondagi davlat muassasalari va tadbirkorlar energiya taqchilligiga duch kelayotganini bildirib, O'zbekistonning infratuzilma muammolarini bartaraf etishga va elektr yetkazib berish hajmini oshirishga chaqirgan. Taliban o'z manfaatlari yo'lida qo'shnilariga turli xil yo'llar bilan ta'sir o'tkazishni kuchaytirishi borasida Ozodlik Taliban qurayotgan Qo'shtepa kanali haqidagi maxsus filmda to'xtalgan edi.
Filmni hali ko'rmagan bo'lsangiz, YouTube'da Qo'shtepa Susrayan Toliban deb izlang. Bunday loyihalarda barchamiz, ayniqsa Mudofaa vazirligining milliy va islomiy qo'shinlari turibdi, hamda ular buni bor kuchi bilan qo'llab-quvvatlaydilar. Prezident Mirziyoyevning qishni betalofat o'tkazish bo'yicha yig'ilishdan bir hafta o'tib, ikki oilaning 8 a'zosi is gazidan xalob bo'ldi. Bosh prokuratura matbuot kotibi Hayot Shamsuddinovning matbuotga bergan ma'lumotiga ko'ra, hodisalardan biri 15-dekabrdan 16-dekabrga o'tar kechasi Namangan viloyati Yangi Namangan tumanida sodir bo'lgan. Hodisada Erxotin hamda ularning 19 va 14 yoshdagi ikki qizi is gazidan zaharlanib halok bo'lgan. Rasmiy ma'lumotga ko'ra, xuddi shu kuni Farg'ona viloyati O'zbekiston tumanida ham Erxotin va ularning ikki qizi is gazidan zaharlanib vafot etgan. Ikkala holatda ham fojiaga qo'l bola pechkalar sabab sifatida ko'rsatilgan. Favqulodda vaziyatlar vazirligi fuqarolarni texnika xavfsizlik choralariga amal qilish haqida ogohlantirib keladi. Ammo bu kabi holatlarda fuqarolarga tovon to'lash yoki moddiy yordam ko'rsatish ko'zda tutilmagan. Favqulodda vaziyatlar vazirligi doimgidek siz aziz fuqarolardan qish faslida isitish mavsumi betalofat o'tkazib olishingizni, ayniqsa is gazdan zaharlanish, havo gaz aralashmasini chaqnashi, yong'in va boshqa turli baxtsiz hodisalarni o'zingiz va yaqinlaringizni muhofaza qilishingizni so'rab qoladi. 31 oktyabr kuni Oliy Majlis Senatida so'nggi 4 yilda jami 421 nafar kishi is gazdan halok bo'lgani aytilib, is gazi bilan bog'liq noxush holatlarning oldini olish borasida yaxlit normativ huquqiy hujjat yo'qligi va bu borada vakolatli davlat organi aniq belgilanmagani tanqid qilingan. Kamchiliklarni bartaraf etish maqsadida yo'l xaritasi tuzilib, 2 oy muddatda aholi o'rtasidan is gazidan zaharlanish holatlarini oldini olishga oid qonunchilik hujjatlarini takomillashtirish rejalangan edi. Qurbonlar soni ko'payotganiga qaraganda, hozircha bu borada biror ijobiy o'zgarish qilinmagan. Mamlakatda energetik muammolar davom etarkan, Andijon hokimi o'zining yangi va yangi PR-lari bilan tilga tushmoqda. Suvchilarga pul tarqatgani uchun besonoqay PR qilganlikda ayblangan Andijon viloyat hokimi Shuhrat Abdurahmonov bu safar elektrchilarga 3 million so'mdan tarqatdi. Rasmiy xabarga ko'ra, hududiy elektr tarmoqlari AJning Andijon hududiy filialida nosozliklarni bartaraf etish jarayonlarida ishlayotgan 420 nafar ishchi xodimning har biriga 3 million so'm mukofot pullari tarqatilgan. Abdurahmonovning oldingi piyari tarmoqlar foydalanuvchilari tomonidan kulgi qilingach, Andijon viloyat hokimligi bayonot berishga majbur bo'lgan va hokim suvchilarga tarqatgan pullar homiylik mablag'lari ekanini bildirgan edi. Ozodlik o'zbekistonliklarning energetik bo'hronga oid vaziyat aks etgan xabarlarini Zimiston o'z blogiga jamlamoqda. Siz yashayotgan hududda vaziyat qanday? Qanday qishlayapsiz? Gaz va svet bormi? Xabarlaringizni Ozodlikka Telegram orqali Ozod News manziliga yo'llang. Vaziyatni birgalikda kuzatamiz.